Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman. Uzr. Bir umr qidirg'anim-ku. Voy, orqamdan kelyaptimi? O'zi ham atirni qimmatini sepganman-da. Muncha yigitlarni ayamayman. Ey. Voy, hali ham kelyaptimi? O'zi bekor bo'yandim-da, tabiiy chiroyli edim. Hoy, hoy qizaloq, yigitlarga rahm qil ozroq. Bu ifor meni gipnoz qildi-ku. Ketimdan qolmayapti. Yigitlarni o'ziga tortadigan magnitim bormi? Ado qildi-ku meni. Hozir gapiraman. Ha, hozir keladi, nomerimni so'raydi, tanishaylik deydi. Lekin bittada tanishadigan ahmoq yo'q. Yaxshi qiz. Gapirdi. Labbay. Hayga, sizda bir og'iz gapim bor edi. Aha, nima gap ekan? Mumkinmi? Oho. Ya man o'zi bildim chempion sevishligini hididan bildim-da, meni mahliyo qiladi. Hadi hamma magazinlarda bor, aksiga bugun tovonman. Aylanib ketdi, shunday qulay narsada bu talabalarga ham, любой odamga magazindan oladi, yeydi ketadi, qorni to'yadi. Hamyonbop, shashliklisi, kolbasalisi, chekkinligi bor-da. Chempion sevish baribir chempionda. Sizda nima hidi kelyapti? Diqloma sepib olganmisiz? Qiz bilanlar sal o'zlaring qarab bir приятный narsa sepib yuringlar. Bo'lmasa mana bittasini sovang. Sizga sal приятный hid berib turadi. O'ylangizlar, ey, toza. Shu past bo'lib ketyapti qizlar ham hozir. Chempionim. Videochani mana shunaqa o'zini osmondagi oyman deb o'ylaydigan pastcha qizlarga jo'natamiz.